Yükseliş Umumilliği Hareketi, Taraqqiyot Markazi hamda Yevropa İttifoqi tomonidan mamlakatimizda O'zbekistonning chekka qishloq hududlarida pandemiya sharoitida qarorlar qabul qilishda ehtiyojmand aholi qatlami ishtirokini oshirish loyihasi amalga oshirilmoqda. Uning doirasida Samarqand, Qashqadaryo va Andijon viloyatlarining chekka tumanlarida joylashgan qishloq vrachlik, oilaviy shifokorlik punktlarini tibbiyot jihozlari hamda COVID-19ga qarshi maxsus to'plamlar bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Yevropa İttifoqi O'zbekistondagi fuqarolik jamiyati tashkilotlari orqali COVID-19 pandemiyasining ta'sirini kamaytirishga oid qiymati 1 million yevro bo'lgan dasturni ishga tushirgan. Ushbu dastur doirasida Yuksalish umummilliy harakatining loyihasiga 400 ming yevroga yaqin miqdorda mablag' ajratilgan. Bu bilan mamlakatda gumanitar, tibbiy, ijtimoiy va iqtisodiy inqiroz oqibatlarini bartaraf etishda hukumatga ko'maklashish, jarayonlarga fuqarolik jamiyati institutlarini jalb qilish, ularning salohiyatini o'stirish ko'zda tutilgan. Aytish kerakki, mana shu loyiha 3ta komponentda amalga oshirildi. Birinchi navbatda bu ehtiyojmand aholi qatlamlariga, demak, to'g'ridan-to'g'ri yordam ko'rsatish. Bundan tashqari 12ta mahallada kichik infratuzilma obyektlari yaxshilanish bo'yicha ish ketyapti. Bu yo'llar qurilishi, bu gaz, suv ta'minoti bilan bog'liq masalalar bo'yicha ish olib borilyapti va bundan tashqari mana shu loyiha doirasida 12ta qishloq vrachlik punktlari, oila shifokorlik punktlariga ham mana bunday tibbiy uskunalar, tibbiy jihozlar va tibbiy mahsulotlar yetkazib berilyapti. Har bir ehtiyojmand oilani aniqlashda bevosita mahalla faollari fuqarolarni o'zi ishtirok etdi. Ta'kidlanganidek, koronavirus pandemiyasi aholining zaif qatlamlariga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmadi. Joriy qilingan karantin choralari, ayniqsa daromadi past, boquvchisini yo'qotgan oilalar, qarovchisi bo'lmagan yolg'iz qariyalar, bemorlar, nogironligi bo'lgan shaxslarning ahvolini yanada zaiflashtirdi. Davlatimiz tomonidan ana shunday muhtoj qatlamlarni moddiy qo'llab-quvvatlash, pandemiya oqibatlarini yumshatish borasida amaliy choralar ko'rildi. Navbatdagi loyiha ham ushbu ishlarning hamkorlikdagi davomidir. Demak, u haqida qisqacha. İlk bosqichda salkam 400 ming yevroni tashkil etayotgan loyihaning maqsadi qishloq aholisining ijtimoiy iqtisodiy farovonligini oshirishda o'zini o'zi boshqarish organlariga aholining ehtiyojlarini aniqlash, baholash va yordam ko'rsatishda inklyuziv yondashuvlarni joriy etishdir. Uning qamrovi keng bo'lib, birinchi bosqichda Andijon, Samarqand, Qashqadaryo viloyatlari tanlab olingan. Shuningdek, loyihani amalga oshirishda uning turli toifalari ham mavjud. Loyiha doirasida Paxtachi, Qo'shrabot, Qarshi, Chiroqchi, Jalaquduq tumanlari va Xonobod shahridagi tibbiyot muassasalariga ehtiyojlaridan kelib chiqib zarur tibbiy buyumlar va uskunalar taqdim etiladi. The aim of this project is to Bu loyihaning asosiy maqsadi O'zbekistonda COVID-19 pandemiyasi bilan bog'liq vaziyatlarda eng chekka hududlar aholisiga, ayniqsa ehtiyojmand fuqarolarga yordam berishdir. Aslida bu loyiha ko'plab mamlakatlarda amalga oshirilmoqda. O'zbekistonda ham ayrim hududlar birinchi bosqich uchun tanlab olindi. Maqsadimiz ezgu, birinchi bosqichda tibbiyotda zarur dori vositalarini yuboramiz. Loyihamizning ikkinchi bosqichida ham yana shunday ezgu ishlarni amalga oshirish niyatidamiz va kelajakda bu loyiha davom etadi. Tadbirdan tomonlar tanlab olingan chekka hududlarga tibbiyot buyumlari va uskunalarini topshirish to'g'risidagi sertifikatlarni imzoladi.